Assalomu alaykum, akalar. Elektroskuter, muraviylarga запчасть deganlarga hamma запчасть lar bor. Поворотный larmi, eshiklarga замок, gaz ruchka, боковой oyna, зарядник, hammasi bor. Hani faralar, tablo, зарядник turi bor. Balonchalar ham, balonlar kattasi ham, cho'nglari ham, kichkinasi ham, hamma размер da balonlarimiz bor. Diskalarimiz ham bor muraviy skuterlarga. Muraviy skuterlarda akkumulyatorlari ham bor. Palovos keladiganlarga palovoslarigacha bor. Запчасть larimiz, боковой lar, skuterlar, ручной tormozlari, motorlar, ручной tormoz, oldi o'q, arqa o'q, troslari, signal, stoplari ham bor muraviylar stoplari и barabanlar mana muraviylarni barabanlari, motorlar turi bor: 1000, 1200, 1500, 1800, 2000lik balonlargacha, motorlargacha bor. Miyalari mana. Xo'p, vilkalar, hamma muraviy skuterda vilkalari bor, balki kabinkalargacha bor. Селимост deganlarga селимост mana polovoslari bilan, boltlari bilan, reduktorlari bilan ular bor. Xohlagan запчасть laring bor, reduktorlar mana turi bor. Hamma reduktorlar bor bu yerda. Yana nima qoldi? Запчасть kengina. Adresimiz O'shda, Alipor bilan Okean restorani o'rtasida. Telefon qilaverasizlar. Hamma muraviy skuterlarga запчасть bor. Mana keyinga qo'yapman. Problemasi yo'q. Varaq qilib qo'yilsin. Bir joyga varaq qilib qo'yilsin. Mana shu varaqqa kerakli запчасть larni yozaverasizlar.